8-oktyabr kuni bir guruh Olmaliq kon metallurgiya kombinati yoshlari uchun Bekobod shahrida joylashgan O'zmet kombinatga sanoat ekskursiyasi o'tkazildi. Tashrifdan ko'zlangan asosiy maqsad kombinatlar aro yoshlarning ishlab chiqarish bo'yicha tajriba almashinuvini va barcha jabhalarda hamkorlikni yo'lga qo'yishdir. Ekskursiya avvalida Olmaliq kon metallurgiya kombinati yoshlari O'zmet kombinat muzeyida bo'lishib, uning tarixi va rivojlanishiga oid barcha ma'lumotlar bilan tanishdi. Kombinat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisining umumiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Akmal Sharipov olmaliqlik yoshlarni boshqaruv binosi majlislar zalida qarshi oldi. Bir uchta kombinat bir-biri bilan aloqa o'rnatsa, bu turdagi malaka oshirish, tajriba almashish har tomonlama yaxshi bo'ladi. O'zmet kombinat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv binosi majlislar zalida mehmonlar uchun Bekoboddagi kombinatning mustaqillik yillarida erishgan yutuqlarini aks ettiruvchi Otashin haroratda nomli hujjatli film namoyish etildi. Olmaliqlik yoshlar elektrda po'lat erchish sexida bo'lishdi. Bu yerda sex rahbari boshchiligidagi mutaxassislar guruhi yoshlarning barcha savollariga javob berib, ishlab chiqarish jarayoni bilan yaqindan tanishtirishdi. Ekskursiya davomida olmaliqlik yoshlarga elektrda po'lat erchish sexida ishchi xodimlar uchun yaratilgan qulayliklar haqida ma'lumot berildi. Ekskursiyasining keyingi manzili 2-chi navli prokat sexi bo'ldi. Bu yerda kombinatimiz yoshlari navli prokat mahsulotlarining ishlab chiqarish jarayoni bilan tanishdi. Metallurgiya kombinati yoshlari O'zmet kombinat aksiyadorlik jamiyatining xalq iste'mol mollari ishlab chiqarish sexida ham bo'lishib, sirlangan po'lat idishlar tayyorlanish jarayoni bilan yaqindan tanishdi. Yoshlar ittifoqi yetakchilar kengashi tashabbusi bilan ishlab chiqarish jarayonlarida faol bo'lgan mutaxassis yoshlarni ishlab chiqarish jarayonlaridan tanishtirish maqsadida, ya'ni ishlab chiqarish jarayonlarida o'zaro tajriba almashish hamda kelgusida mana shu yoshlarimizni, yosh mutaxassislarimizni bu yerda ko'rgan ishlab chiqarish jarayonlarini o'zimizda, ya'ni yangiliklar bo'lsa o'zimizda Olmaliq metallurgiya kombinati ishlab chiqarish jarayonlarida. Endi biz o'ylaymizki, bunday tashriflar albatta o'zini hosilini beradi. Biz bunday tashriflardan yana ham ko'proq o'tkazishni oldimizga maqsad qilganmiz. Joriy yilning noyabr oyida Navoiy kon metallurgiya kombinatiga tashrifni amalga oshirish rejalarimiz bor. Olmaliqlik yoshlar bir olam taassurotlar va xulosalar bilan shahrimizga qaytib kelishdi.